1 430 000 so'm bir oylik to'lovi. Tiggo 2 Pro mashinasini bo'lib ham 5 yilga o'zini narxini bo'lib bo'lib to'laganda oylik to'lovingiz 1 432 000 so'mdan chiqadi. Juda ham katta yangilik. Chery tarixida hali bo'lmagan, birinchilardan bo'lib AD Master Namangan Chery avtosalonida mavjud 5 yillik рассрочка. Рассрочка tartibini tushuntirib o'taman. Avtomobilni tan narxidan 20 foizdan boshlanadi. 20% to'lov bilan bir yilga, 25% to'lov bilan, tan narxini 25% to'lov bilan 2 yilga, 30% to'lov bilan 30 oyga, 50% to'lov bilan 3 yilga, okalar, diqqat qiling, 60% to'lov bilan 5 yilga uzun narxini bo'lib to'lashga mana shu ko'rib turgan экономичный Tiggo 2 Pro mashinamizni 5 yilga o'zini narxini bo'lib to'lashga chiqazib beraman. Moshina bir turbo dvigatel bo'ladi. Shahar ichida расход i atiga 5 litrni tashkil etadi. E'tibor berasiz, mashinani qulflaganda боковой lari egiladi. Бесключевой доступ. Salonlari эко кожа bilan jihozlangan, o'rindiqlari isitadi, автохолд, elektron ручной, lyuk ham mavjud. Rul elektropaket bo'ladi, yumshoq, ya'ni gidravlik emas. Bu yoqda start stop monitorlari, xullas, sizga nima kerak bo'lsa, hammasi ushbu avtomobilimizda mavjud. Juda ham chiroyli dizaynda, orqalari ham kenggina, bagaj hajmi ham 420 litr. Balonlari ham yumshoq, olganda almashtirib o'tirmaysiz. Juda ham chiroyli dizayn. Orqalari ham kengligini ko'rasiz. Нормальный. Bitta kichkina oila uchun juda ham mos avtomobil hisoblanadi. Do'stlar, avtomobil narxi 214 million 900 ming so'm bo'ladi. Agar siz naqd to'lovda olaman desangiz, 274 million 900 ming so'mga avtomobilni xarid qilsangiz bo'ladi. Juda ham arzon narxda, 40 million arzoniga naqd to'lovda olib chiqib ketasiz yoki 5 yillik рассрочка da, yoki yana bitta taklif beraman sizga: 5 yillik nasiya savdoda kamroq to'lov bilan, пена si bo'lmasin, nasiya savdo qilib bergin degan akalarimiz uchun gap bo'lishi mumkin emas. Boshlang'ich to'lov atigi 2600 dollarga siz bitta pasportni o'ziga 2600 dollar to'lov bilan 5 yillik nasiya savdoga olib chiqib ketasiz. Nasiya savdo kelishilgan summa asosida bo'ladi. Qancha yilini uzaytirsangiz, shuncha tan narxiga qo'shilgan holatda nasiya savdo qilib chiqazib beramiz. Nasiya savdo lizing tartibida chiqadi. Akalar, xullas, eng qulay bo'lgan shartlarda faqat biz siz uchun chiqazib boramiz. Videoga layk bosib, описание da ko'rsatilgan nomerlarga telefon qilsangiz, to'liq ma'lumotlarni berishadi yoki kommentariyada yozib keting, gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu mashina uchun qancha mablag' ajratgansiz xarid qilishingiz uchun? Man o'zim расчет larni обязательно kommentariyada javob berib boraman. Qancha mablag' ajratganligingizni yozib keting, videoga layk bosib, bizni profilimizga obuna bo'lib, bu videoni yaqinlarga yuborib tashlagan bo'lsangiz, albatta sizni kommentariyangiz uchun javob beraman. Xudo xohlasa, eng zo'r tartiblarda faqat AD Master Namangan Chery avtosalon siz uchun chiqazib boradi. Hammani avtosalonimizda kutib qolamiz. Manzilimiz Namangan shahar, Do'stlik bozori, promzonani yo'lida. Bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermang. 5 yillik рассрочка faqatgina AD Master Namangan Chery avtosalonida mavjud. Pastdagi nomerlarga telefon qilib, lokatsiyani olsangiz ham bo'ladi.